tegishli hujjatlarni qoidabuzarlikni qilsa qilmasa taqdim etishga majbur. Xohlagan blogger ham intervyu berishi mumkin. Dislokatsiyada muhim bir rol o'ynaydigan narsa yo'q. Haydovchilarimiz unutmaslik kerakdi. Ma'muriy huquqbuzarlik rasmiylashtirildi degani bu aybdorsan degani emas. Ya'ni bu fuqaroning shustriligi. Bir kun baribir shu forma yechilib pensiyaga chiqiladi, to'g'rimi? Endi bitta narsani unutmaslik kerak. Ko'pchilik ijtimoiy tarmoqlarda ichki ishlar xodimi kuch ishlatmoqda degan so'zlarga duch kelamiz. Biz bu narsadan yiroqmiz. İçki işler xodimlari ham bizni xalqni bolasi. Unga düşman ko'zi bilan qarash kerak emas. Yo'l transport hodisasiga sabab bo'lmaydigan oddiy qoidabuzarlik bo'lsa, unda ma'muriy bayonnomani bekor qilamiz. Mashaqqati faqatgina sovuqda turib yoki issiqda turish emas. İçki işler organlari vaziyatni kuzatuvchi emasmiz. Biz vaziyatni to'g'ri baho berib, o'sha joyda to'g'ri harakatni amalga oshirishimiz kerak.